Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun 4-mart Pelikan bozoridamiz, eski bozorda. Mana yangi narsa shifoner ishlataman olaman deganlarga shifoner topib berdi yangi. Mana ko'rib olaverasizlar, polkalar hamma joy-joyda. Eshiklari ham e'tibor qilasizlar, vakuumli ekan. O'zi tortilayotgan vakuumli ekan. Buni narxi qiziq bo'lsa, mana bu tomoni ochilmas ekan. O'shanaqa chiqargan ekan, bu tomoni ochilar. Mana o'zi tortaveradi vakuumli. Buni narxi qiziq bo'lsa 800 ming so'm qilib berilaverar ekan. Pastga nomerlarni yozib beramiz, zakaz. Mobodoga rangi yoqmasa, qora qilib bering desa, qora rangini qilib berishaverar ekan. Endi kelishilgan holatda rangini qilib bersa kerak. Endi hozir oqib turgani uchun oqini olyapman. 800 ming so'm qilib berar ekanlar. Xohlang oq, xohlang boshqacha rangda ham qilib bersa kerak. Kelishilgan holatda. Dastlabki xizmatlarimiz ham kelishilgan holatda. Esdan chiqmasin. Kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. 800 mingga arziydimi, arzimaydimi? Kommentariya yozib o'tib ketamiz. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin.